بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muhtaram azizlar, sizlar bilan bugun hammamiz uchun eng kerakli bo'lgan suhbatlar turkumini boshlashlikni niyat qildik. Bu ijtimoiy muammolar. Hozir eng katta muammolar oilaviy muammolar bo'lyapti. Mahallamizga nazar solaylik, kelin bilan kuyov orasida yoki qaynona orasida janjal bo'lmayotgan oilalarning o'zi yo'q. Nega bunday bo'lyapti? Bizning xalqimiz qadim-qadimdan qaynonani ona o'rnida ko'rib, kelinni qiz o'rnida ko'rib, kuyovni o'g'lim deb bag'riga bosgan xalq emasmi? Ayniqsa mana shunday muammolardan bittasi qaynona va kelin munosabati. Keyingi paytda qaynonalar yosharib ketdimi deb o'ylaymiz. Chunki avvallari qaynonalar yoshlari katta fazilatli bo'lganmi, kelinlarni ko'p ayiblarini kechira olardi. Yoki keyingi paytda qaynonalar erta yosh qaynona bo'lib qolyaptimi? Ba'zan o'zlari hali tarbiyaga muhtoj bo'lib turgan paytda kelinlik bo'lib qolganliklari uchunmi? Kelinga haddan ziyoda zulm qilishlar kuchayib ketdi. Bugun qaynonalar haqida suhbatlashamiz. Albatta bizning suhbatimizni eshitib turgan Munisa mo'tabar onalarimizdan uzr so'ragan holda, bu hamma uchun emas, har kim o'ziga keragini olsin degan taklif bilan suhbatni boshlamoqchiman. Chunki shunday qaynonalar borki, kelin uchun jonini beradigan. Ammo afsuski, shunday qaynonalar borki, kelinini kerak bo'lsa jonini oladigan. Avvalo, qaynona kim? Qaynona bu bir mushtipar ona. Qaynona bo'lib turgan onaxon o'zini farzandiga baxt va saodat so'rab doim duo qilgan. Allohim bolamga baxt bergin, farzandimga yaxshi kelin ato qilgin deb duo qilganligingiz uchun ham Alloh sizga mana shu kelinni ato qildi. Lekin ba'zan qaynonalar buni esdan chiqarib qo'yadi. O'zlari doim duo qilib yuradi. Allohim meni bolamga yaxshi kelin ato qilgin deb Allohdan so'raydi. Tanish bilishlarini ishga solib yaxshi kelin qidiradilar. Sovchilarni o'rtaga qo'yib uyma-uy yurib kelin topadi. Yaxshiyamki bizni odatimizda kuyov tomon kelinni uyiga boradi. Agar aksi bo'lganda nima bo'lar edi, qarang. O'zimiz boramiz, o'zimiz topamiz kelinni, unga dunyoda va'dalarini beramiz, oltin tog'lar va'da beramiz. Hamma narsani va'dasini berib olib kelgandan keyin go'yoki kelinimiz ko'chadan o'zi uyimizga kelin bo'lib kirib olgandek muomalamizni boshlaymiz. Bu adolatsizlik. Bu musulmonning xulqi emas azizlar. Mu'min musulmon odam eng birinchi va'dasiga vafodor bo'lishi kerak. Hech qaysi sovchi kelinni uyiga borganda siz qizingizni bizga bersangiz unga zulm qilamiz, uni qiynaymiz, uni ertalab sahar 4da turib to kechqurun xuftongacha ishlatishlikka, mana bu xizmatlarni qildirishlikka olyapmiz deb aytmaydi. Buni eshitib turgan hammamiz tasdiqlaymiz. Sovchilar bir xil gap gapiradi. Qizingizni bizga bersangiz, uyimizni to'ri qizingizniki bo'ladi. Malikalardek ushlab o'tiramiz. Birorta qo'lini sovuq suvga ham urgizdirmaymiz. Shunday hurmat qilamizki, uyimizni eng zo'r joyini qizingizga bo'shatib beramiz. Bersangiz, bizdagiga berasiz. Va hokazo oltin tog'larni va'da qilib gapiradi. Qizni ota-onasi shu darajada bo'lib ketadiki, ko'z oldiga qizini baxtini, saodatini, go'yoki bir malika bo'lib bir xonadonda yurganligini havasi uyg'onib ketib, sizga berdim mana shu qizimni deb yuborganini o'zi ham bilmay qoladi. Lekin to'y bo'lib, qiz uyiga tushgandan keyin butunlay boshqa sahnalar ko'rina boshlaydi. Qizingizni kelin emas, qiz qilib olyapman degan qaynona o'zini uyiga qiz emas, kelin ham emas, balki bitta cho'ri yoki bir qul qilib olgandek munosabatini boshlaydi. Kelin ular uchun xizmatkor. Hamma narsaga ulgish kerak. Ertalabdan kechgacha qaynota qaynonaning xizmati, qaynisingli bo'lsa, u ikkinchi qaynona. Uni zahar tillariga chidashligi kerak. Uni dashnomlarini qabul qilishligi kerak. Shunday holatlar bo'ladiki, kelin faqatgina xizmat bilan ovora bo'lib, na o'ziga oro bera oladi, na erini ko'ynini olaydi. Faqatgina bir narsa, qaynonamdan gap eshitmasam bo'ldi degan tasavvur bilan yashaydi. Alal oqibat muhtaram kuyov to'ramizning ko'ziga kelinimiz sekin xunuk ko'rina boshlaydi. Ko'ngli boshqa jozibador, kelganda yasanib kutib oladiganlarni qumsab qoladi. Bunga qaynona sabab. Qaynona keliniga o'rgatish kerak edi. Turmush o'rtog'ingizga yasaning, mana o'g'limni siz jufti halolisiz. Sizni o'g'limi baxti saodati uchun oldim qizim. Eng birinchi siz mana shu uni duosini oling. Qiyomat bo'lganda qizim sizdan Alloh taolo qaynoningni rozi qildingmi? Qaynotingni xizmatini qildingmi deb so'ramaydi. Eringizni rozi qildingizmi deb so'raydi.
Shunday ekan qizim, hamma e'tiborni turmush o'rtog'ingizga, mana o'g'limga qarang. O'g'lim sizga omonat bo'laroq berildi degan qovulda gapirsa qaynona qanday ham yaxshi bo'lar. Uyalganidan kelin hamma xizmatni qiladi. Lekin bizda aksi, kelin birorta xato qilmaslik kerak. O'zini, yoshligini, o'zini kelin bo'lganligini qaynonalar unutib qo'yaptilar. Muhtarama qaynonalar, aziza onajonlar, siz ham kelinligingizni eslang. Uxlab qolgan kunlaringizni, ovqatni tagiga oldirib olganligingizni, dazmol qalamanda kuydirib qo'ygan ko'ylaklarni, qaynoningiz buyurgan ishlarga ulgimay qolgan kunlaringizni, qo'lingizni kuydirib olib ozor topgan kunlaringizni va hokazolarni eslang. Mana shu paytda o'zingiz niyat qilgan bo'lsangiz kerakki, Alloh menga kelin bersa hech qachon bunaqa muomala qilmayman deb. Lekin nima uchun siz o'zingiz davom etyapsiz? Qaynonalar o'lchovlari juda xato. Qarang, bir qaynonadan kelin haqida va qizini turmushga bergan ekan, qiz haqida savol bo'lyapti. Ikkalasidagi sahna bir xil narsa, bir xil voqea, lekin munosabat ikki xil. Mana shu hikoyani aytib beraman sizlarga. Bir ayoldan so'rayaptilar. Keliningiz qanday? Mana kelin tushirdingiz, yaxshimi desa, qaynona ko'ziga yosh olib, peshonam chor ekan. Alloh menga shunaqa kelinni ham beradimi? Qaysi gunohim uchun bu kelinni Alloh menga berdi-kim bilmadim, deyapti qaynona. Nima qiladi? Kelinim ertalab quyosh chiqquncha uxlaydi. Ovqatlarni bemaza qilib qo'yadi. O'g'limni ba'zan o'zim ishga kuzataman. Hatto poyabzalini artib qo'yishlikka ham yaramaydi. Qo'lidan ish kelmaydi. Biror bir ishni eplab qilganini ko'rmayman. Mana shunaqa peshonam sho'r bo'lmasa, o'g'lim bechora baxtsiz bo'lmasa, shunaqa kelin ham nasib qiladimi? Bilmadim. U kelin bilan uzoqqa bora olmayman. Haydab yuborsakmikin, boshqa olsakmikin degan o'y kelib qolyapti, deb ko'ziga yosh oldi onaxon. Qizini ham uzatgan edi. So'rovchi qizi haqida ham so'rayapti. Qizingizchi? Qizingiz qanday? Ha, qizimni peshonasi yaltiragan ekan. Alloh shunday bir ajoyib kuyov berdi. Qarang, qizimga erkalatib, sen ertalab sahar turmaging deb uxlatib qo'yar ekan. O'zi qizimni bezovta qilmasdan kiyimlarini kiyib, o'zini o'zi eplab ishiga ham ketar ekan. Hatto qizim qiynalmasin deb kir mashinani o'zi yuvadiganigacha olib beribdi. Ovqatlarni bemaza qilib qo'ysa, qaynonasi, "Mayli qizim, biz ham shunaqa bemaza qilganmiz" deb uni ehtiyotini qilar ekan. Qarang, Alloh qizimga qanaqa baxt ato qildi-yu, o'g'limga qanaqa baxt qarorlik ato qildi, deb javob bergan ekan. O'zi aslini olib qarasiz, ikki tomonda ham bir xil narsa, faqat ikki xil munosabat. Keliningiz ham kimnidir qizi. U ham xuddi siz kabi shunday bo'lishni orzu qiladi. Lekin u narigi tomonda qizi qanaqa ahvolda bo'lishidan qat'iy nazar yaxshilikka yo'yayotganini qarang. Shunday ekan, aslida biz nimani eksak shuni o'ramiz. Xalqimizning maqoli bekorga chiqmagan va bir narsani esdan chiqarmaslik kerak. Dunyoda duosi qabul bo'ladigan odamlar bor. Ota-onaning duosi qabul bo'ladi. Shubhasiz. Yana bir duo bor. Mazlumning duosi mustajab. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam aytadilarki, har qanday duo bilan bandani orasida bir parda to'sib turadi, lekin hech qanday to'sissiz boradigan duo bu mazlumning zolimda haqqiga qilgan duosi dedilar. Mazlum kim? Nohaqdan zulm bo'lgan. U qo'l bilan urib zulm qilishlik shart emas, til bilan bo'ladigan zulm eng yomon. Qaynonalar odatda tili bilan zulm qiladilar. Mana shu til bilan qilinadigan zulm keliningizni mazlumaga aylantirib, uni duosini qabul qiladigan qiladi. Ko'ziga yosh olib Allohga nola qiladi. "Mani aybim nima?" deb yig'laydi. Natijada uni duosi qabul bo'ladi va qaynona uchun dunyoyu oxiratda azoblar, uqubatlar bo'lishi mumkin. Ana shuning uchun ham muhtarama qaynonalarimiz kelinlarimizga nihoyatda chiroyli muomala qilishlari kerak. Kamchiliklari bo'lsa, uni o'rgatish kerak. Ta'lim berish kerak. Ularni o'zining yoshligiga qiyoslash kerak. O'zi ham yoshligida qancha xatolarga yo'l qo'yganini bilishlik kerak. O'shuni barobarida siz o'g'lingizni baxt va saodatini eng birinchiga qo'yishingiz kerak. Siz kelin olishlikdan ko'zlagan maqsadingizni unutmang. Siz bolangizni baxtli, saodatli bo'lishligi, jufti halol bilan yashashligi, zurriyotni davom ettirishligi, bolangizni uyda ham, ko'chada ham baxtiyor bo'lishligi uchun tanlab kelin olgansiz. Muhtaram azizlar, bizning diniy idoramizga qaynonasidan shikoyat qilib yig'lab-yig'lab kelayotgan kelinlar ko'payib ketdi. Onasidan shikoyat qilib kelayotgan o'g'illar ko'payib ketdi.
Men iki ot arasında kaldım. Bu tamanda anam, bu tamanda ayalım. Nima qilay Domla deb berilayotgan savol ko'payib ketdi. Shuning uchun siz azizlar bilan suhbatlashishimizda qaynona va kelin munosabatlari, bunda qaynonaning burchlari, vazifalari va kelinni ham o'ziga yarasha burchi va vazifalari, umuman oiladagi yashayotgan oila a'zolarini bir-birlaridagi haqqi va huquqlari haqida, burchlari haqida gaplashishlikni niyat qildik. Aslida mu'min musulmon kishi azizlar, o'ziga ravo ko'rgan narsani boshqaga ham ravo ko'radigan, o'ziga ravo ko'rmagan narsani boshqaga ham ravo ko'rmaydigan bo'lish kerak. Lekin qaynonalar qiziga ravo ko'rgan narsani keliniga ravo ko'rmaydi. Qizi baxtli, saodatli yashashni orzu qiladi, ammo kelinga bu narsa yo'q. Lekin unutmaslik kerakki, siz keliningizga nima muomala qilsangiz, nima zulm qilsangiz, qizingiz bechorani boshiga shu kun tushaveradi. Axir buni hayot ko'rsatib turibdi-ku. O'zingiz bir qarab ko'ring, siz keliningizga nima munosabat qilsangiz, qizingizga shuni bo'layotganini o'zingiz ko'rib, ko'rmaganga olasiz. Ba'zan kelin bilan kuyovlar munosabati juda yaxshi bo'ladi. Bir-birini hurmat qiladi, bir-birini yaxshi ko'radi. Lekin afsuski, qaynonalar ularning orasiga tushadi. Ularning munosabatini buzadi. Kelinni ayiblarini oshirib, ko'pirib farzandiga aytadi. Bechora farzand ko'chadan kelgandan keyin nima qilsin? Onasini aytgan gapini tasdiqlab, kirib ayoliga zulm qiladi. Natijada kelin yig'lab qaynonasini mana shu gaplari uchun Allohga nola qiladi. Aslida azizlar, kelinga qilinayotgan har bir zulm faqatgina keliningiz uchun bo'lmaydi, kelinni otasi uchun bo'ladi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning qizlari Ruqiyya va Ummu Gulsum onamizni Utba va Utayba degan Abu Jahlning o'g'illariga bergan edi islomdan avval. Bular nima qilib bo'lsa ham Rasulimiz alayhisolatu vasallamga azor berib, dilini og'ritishlikni xohlardi. Lekin har qancha azor bermasin, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam sabrda, qanoatda turardilar. Ammo bir kuni azor berishlikning yomon yo'lini tanladilar. Otasi chaqirib aytdiki, "Ey Utba, ey Utayba, bizning dushmanimiz bo'lgan Muhammad sallallohu alayhi va sallamga azor berishlikning eng yaxshi yo'li uni qizlarini haydab yuborish, qizlariga zulm qilish. Qizlarini haydab yuborasan," dedi. O'g'illari otasini gapiga kirib, Ruqiyya qizlarini va Ummu Gulsum onamizni haydab yubordilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam uyda o'tiruvdilar, ikkala qizlari yig'lab kirib keldilar. Hayron bo'ldilar, "Nima bo'ldi?" deyodilar. "Bizni haydashdi," dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni qizi bo'lganligi uchun haydashdi. Otalariga azor berishlik uchun haydashdi. Payg'ambarimiz alayhisolam qizlarining uyga kirib kelganini ko'rib, ko'zlariga yosh olib yig'lab yubordilar. "Xafa bo'lmalaring. Men duo qilaman, Alloh sizlarga Utbadan ham, Utaybadan ham ko'ra yaxshi juft halol beradi," deb duo qildilar. Va bu payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga og'ir botdi. Shunday ekan, siz bir qizga azor berayotganingizda, ya'ni keliningizga azor berayotganingizda, bitta kelinni o'ziga emas, uni uyda o'tirgan otasiga ham mana shunday azor berayotganingizni esdan chiqarmasligingiz kerak. Uni ko'ziga yosh keladi. Avaylab, asrab, boqib katta qilgan qizini urug'larning uyida mazluma bo'lib qolganligini qabul qilishligi juda qiyin. Allohga nola qiladi. Qizni onasi esa yig'laydi, "Ilohim, qizingizdan qaytsin," deb duo qiladi. Boshqa chorasi yo'q. Ular qizini ajratib ola olmaydilar. Borib siz bilan janjal qila olmaydilar. Ular uchun eng yaxshi yo'l Allohga nola qilib duo qilishlikdan boshqa narsa emas. Agar shuni aksi bo'lsa-chi, siz qizini aybini berkitib, uni yaxshiligini oshirib, unga yaxshi muomala qilib, uni o'z qizingizdek ko'rib erkalab, ba'zi kamchiliklarni kechirib, otangizga, onangizga rahmat degan gaplarni aytib tursangiz, endi ota-onasi uyda, "Allohim, mana qudamni umrini uzoq qilginki, qizim mana shuni xizmatini qilib duosini olsin. Qizlariga, nabiralariga baxt va saodat berginki, rohatini ko'rsin," deb duo qiladi. Mana buning uchun ham azizlar, biz kelinlarimizga yaxshi munosabatda bo'lishimiz kerak. Bir narsani unutmaylik. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam haqiqiy musulmon boshqalarga tili bilan va qo'li bilan azor bermaydigani dedilar. Tilingiz bilan, qo'lingiz bilan azor bermang. Bu kelin bo'lsa ham. Chunki bu sizning farzandingizning jufti haloli. Sizning zurriyotingizning davomchisi. Mana shu kelin sizni nasabingizni davom ettirishga sababchi bo'ladigan ona bo'lyaptilar. Shunday ekan, muhtarama qaynonalarimiz bir o'zlarini to'g'rilab olib, ularga chiroyli muomala qilishligi kerak.
bir onaxonning o'g'li ayolini kir yuvishdan qiynalganidan xijolat bo'lib kir mashina olib kelib beribdi. Ayoliga mana shu kir mashinada kirni yuving desa, onasi o'g'lini chaqirib koyibdi. O'g'lim, pulni isrof qilib nima qilasan? Biz ham shu paytgacha tog'arada yuvib kelganmiz. Hech narsa bo'lganimiz yo'q. Nima keragi bor edi? Shunchaligan bo'lasanmi? Bunchalik ayolingni yo'liga kirib ketmaging, deb ona qattiq tanbeh beribdi. Bechora bola xijolat bo'lib chiqib ketibdi. Oradan 3-4 kun o'tib, qizi kelib onasiga aytibdi: "Onajon, kuyovingiz menga kir mashina olib berdi. Endi kirlarni mashinada yuvyapman" desa, ona duo qilarmish: "Ilohim, kuyovimni Alloh baxtli qilsin, saodatli qilsin bolam. Qara, senga shuncha mehr ko'rsatibdi. Puliga Alloh baraka bersin. Bu pul eng joyiga sarflanibdi. Boshqa joyga sarflagandan ko'ra shunaqaga sarflashni o'rgat turmush o'rtog'inga" deb qiziga nasihat qilarmish. Qarang, siz qizingizga ravo ko'rgan narsani keliningizga ham ravo ko'ring. Shunda uyingizga baraka keladi. Barcha xonadon ahlilari, qaynota qaynonalar, qaynisingil va qayninilar, bir narsani esdan chiqarmang. Bu dunyoda qilingan biror yomonlik javobsiz qolmaydi. Shu o'rinda qaynisingillar ham kennoyalarining duosini olsinlar, xizmatini qilsinlar. Shunda sizga chiroyli jufti halollar, sizni hurmat qiladigan qaynisingillik xonadonlar nasib qiladi. Bugungi suhbatimiz faqat qaynonalarga taalluqli bo'ldi va hammasiga emas, balki gap o'z egalarini topadi. Ilohim, bundaylar bizning yurtimizda bo'lmasin. Odamlarning iltimosi bilan biz bu gaplarni gapirdik. Ammo lekin keyingi suhbatimiz kelinlarning vazifalari. Bu suhbatni eshitishga muhtaram kelinlarimiz tayyorlanib tursinlar. Inshaalloh kelinda haqlarini so'rab. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Vassalatu vassalamu ala ashrafil mursalin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Muhtaram azizlar, Alloh haqqi azza va jalla sizlar bilan yana bir karra suhbatlashlikka musharraf qilib turganligi uchun Allohga hamd sanolar aytamiz. Oilalarimiz tinch, xonadonlarimiz obod, farzandlarimiz rushdi hidoyatlik bo'lishini Allohdan so'rab, bugun siz azizlar bilan juda chiroyli bir mavzuda hammamiz uchun yoqimli bo'lgan, yuzimizga beixtiyor tabassum olib keladigan, qalbimizga xursandchilik va surur olib keladigan bir mavzu haqida suhbatlashishlikni Allohdan so'rab turibmiz. Bugun sizlar bilan qalbimizning mevasi bo'lgan, ko'zimizning qorasi bo'lgan farzandlar haqida gaplashamiz. Ha azizlar, farzand qalbning mevasi. Farzand ko'zimizning quvonchi. Farzand bu xonadonimizning nuridir. Kimning uyida bolasi bo'lsa, bu uyda quvonch bor. Albatta, farzand ko'rishlikda hammamiz orzu qilamiz. Alloh hamma xonadonda ilohim chaqaloqning ovozini eshitishlikni nasib qildirsin. Chunki yangi oila borki, uyida chaqaloq bo'lishligini, go'dak bo'lishligini orzu qiladi. Go'dakning yig'isi ham o'zgacha ekan azizlar. Go'dak yig'laganda go'yoki ota-ona uxlamayapti, ona uxlamayapti deymiz-u, lekin o'sha bolani yig'lashi ota-ona uchun go'yoki bir tasbih ekan. Ular uchun savob bo'lar ekan uyqusini kechib bolaga qarashlik. Albatta, bu katta farog'at. Uyda bola bo'lishligi hammaning uyiga quvonch olib keladi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bolani nihoyatda yaxshi ko'rganlar. Farzandlarni shu qadar yaxshi ko'rganlar, nabiralarni yaxshi ko'rganlar, hatto Imom Hasan, Imom Husayn radhiyallohu anhumolarni bag'rlariga bosib, hidab turib, bular jannat rayhonlaridir deb qo'yardilar. Siz azizim, go'dakni hidlaganmisiz? Go'dakni qo'lingizga olib hidlangda, jannat hidi ufurib turadi. Go'dakni hididaqa muattar hid dunyoda yo'q. Go'dakni qo'lga olganda har qanday qahri qattiq insonda ham beixtiyor yuziga tabassum yugaradi. Chunki bu jannat rayhonasidir. Uyimizda go'dakni bo'lishligi, uyimizda farzandlarimizni bo'lishligi, ularni atrofimizda yugurib yelishligi bu xonadonimizning fayzi barakotidir. Shunday ekan, hamma ham farzand ko'rishni orzu qiladi. Hamma ham farzandni yaxshi ko'radi. Bu Allohning bergan ne'mati. Ehtimol bobomiz Odam alayhissalom bilan momo Havo onamizni tarixda birinchi bo'lib ko'rganlari farzand bo'lganligi uchun farzandga bo'lgan muhabbat irsiyati bizga ham meros bo'lib qolgan bo'lsa ajab emas. Farzandga shu qadar muhabbatli bo'lib ketamizki, hamma narsadan ustun qo'yamiz. Bu tabiiy narsa ekan.
Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam hatta bir günü hutbada turup mavize kılıyatıdılar. Bir payet arkadan nebireleri İmam Hasan, İmam Hüseyin radıyallahu anhum olar kızıl köyleklerde kiyvagen kiçkine bolalar yıkılıp turup turtunup sürtünüp adamlar arasından öte başladı. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam sohbetlerini tuhtatıp tüşüp haligilerini alıp ikelelerini kucağlarına koyup kihin mavizesini kıldılar. Ve bunlar fitnede dediler. Yani hemen aslından tosadı. Şu farzantlar için hayat kızıklığını bizge kursatıp koydular. Farzantını yakışık kuruşluğunu ayıp koydular. Ularını hidlerdiler, upardılar. Hatta ki bir günü ötüp etkenlerde Fatime anamızın üyüden nebirelerden birilerine yığlayan avazı eşitilip kaldı. Peygamberimiz Aleyhisselam kızlarının eşiklerden takkılatıp uygatıp balaya karışlığını büyürüp ahır bunların yığısı menge azar bir işini bilmeysizler mi dediler. Şuna kadar yakışık kurardılar. Bir günü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam namaz okuyatıdılar. Sacdede uzak durup kaldılar. Cüdeyim uzak durup kaldı. Avvalgilerge nispeten anca uzak durdular. Namazdaki sahabeler, ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, namazda, secdede bu sefer cüde uzak durdunuz dediler. Şimdi Peygamberimiz aleyhisselam, secde kılıp durdum, üstümge nebirelerim İmam Hasan, İmam Hüseyin radıyallahu anhumalar minip aldı. Ular üstümden düşüşünü kütüp, ben uzağa secde kılıp durdum dediler. Karenge, bütün alemlerge rahmet bulup kelgen zatını hem üstüge çıka aladigan, bu ularının gözünü kuvancı bölgen nebireleriydi. O bana şunlar için yıkılıp gitmesliğini, ihtiyatını kılıp hatta secdede uzağrağ durupdiler. Demek Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam'dan bizge sünnet, muhabbet bu nebireyi farzatlarını yakışık görüş. Bir günü bir sahaba Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam nebirelerini öpüp erkeleyatkenini korup hayran bulup, ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, siz nebirelerinizini öpüp irkeleterken size ballarınızını öpesiz mi? Ben hiç kaçam bunu dekirmeyim ben dedi. Peygamberimiz aleyhisselam onge karak, seni kalbinden Allah rahmını suğurup alıp koygen bolsa ne kılayı dediler. Resulümüz aleyhissalatü vesselam dünyadaki en rahmdil zatıdılar. Ve bizlerge balanı yakışık görüşlükke undardılar. Şunun için hammamız tabi balanı yakışık görürüz. İlahım, hamamızın hanedanımızda farzant bardavam bolsun. Çünkü farzantımız bizlerini alemden ötüp gitgenden keyin ham, savab amelimizini yazıp duradigan defterini bir gitmesinden turuşlikke sababçı bularken. Şundayken bizim halkımızda bir gap var, ötkenimden keyin çırağım ölçmesin deydi. Aslı bu gapni manası da, bana şu savab amelim yapılmasından tursun degen mana var. Şunun için arkamızdan salih, dua kılıcı farzant kalışlığını arzu kılamız. Ama azizler, özümüz kahlegende farzantını yaratıp alar mıyız eken de? Farzantını bir gücü Allah iken, Allah'ın bu kudreti aldı da biz fakat yine Allah'tan yaratışlığını ümit kılamız. Ve Allah kudreti aldı da aciz miyiz? Allah hammaga ham farzant bermasligi mümkün. Hamma ham ko'ngildagi dek orzusiga erisha olmasligi mumkin azizlar. Lekin bu narsani Allohning imtihoni deb qabul qilish kerak. Farzand ko'rishlik ham bir imtihon. Chunki uni tarbiyasi, uni mas'uliyati bor. Farzand ko'rmaslik ham bir imtihon. Uni sabri, qanoati orqali imtihon. Shunday ekan, bu Allohning bizga beradigan lutfi inoyati, yaratishlik bu Allohning ishi deb bilmoqligimiz kerak. Lekin azizlar, ba'zan eshitib qolyapmiz. Dini idoramizga ham kelyaptilar. Kelinlar yig'lab kelyapti. Tunov kuni bir qiz yig'lab keldi. Bechorani agar mubolag'a bilan aytadigan bo'lsam, ko'zlaridan yosh o'rniga qon oqardi. Yuraklari ezilib yig'ladi. Yonida bir sheriga birga o'tiribdi. Yig'lamang qizim, nima gap desam, 3 yil bo'ldi farzand ko'ra olmayman. Qaynonam bepusht ekansan deb haydab yubordi. Nima qilsam bo'ladi deyaptilar. Qizim, endigina 3 yil bo'libdi-ku axir. Qaynonangizga nasihat qilamiz, uyingizga qayting. Farzand berguvchi Alloh. Sizda nima ayb ekan? Ehtimol bir oz Alloh sizlarni sinayotgandir. Tabiblarga murojaat qilib ko'ring. Ba'zi bir to'siq sabablari bo'lsa, Alloh o'shini shifo qilib, orqasidan farzand ato qilar dedik. Kelin aytdiki, bormagan joyimiz, uchramagan tabibimiz, doktorimiz qolmadi. Hammalari soppa soqsizlar, sabr qilinglar, Alloh inshaalloh sizlarga farzand ato qiladi deyapti. Lekin qaynonam unga yo'l qo'ymayapti. Bugun esa kuyovim ham mana shunaqa holatga tushib oldi. Men go'yoki farzand tug'maydigan ayol deb o'ylayapti.
lekin ikkimiz ham salomatmiz dedi. Qarang, bu qanday zulm bo'ldi? Axir u qiz o'zidan o'zi bolani yasab ololmaydi-ku. Alloh beradi-ku, nega zulm qilasiz? Allohdan so'rang, duo qiling. Men u qizimizga aytdim, qizim, Allohga umidvor qilib duo qilavering, Alloh beradi dedi. Lekin shundaylar borki, azizlar, umuman farzand ko'rish imkoniyati yo'q. Bular ham kelyapti, ularni ham sabrga chaqiramiz. Va mana shunaqa farzand ko'ra olmayotganlarni noumidlikka tushmang, azizam, go'zal singlim, qizim deb aytayapmiz. Hech ham noumid bo'lmang. Allohdan umidingizni uzmang, so'rang, duo qiling. Musa alayhissalomning bir hikoyasi yodimga keldi. Musa alayhissalomni oldilariga bir ayol kelib, yig'lab turib iltimos qilgan ekanlar. Ya Nabiyalloh, duo qiling, Alloh menga bir farzand ato qilsin. Musa alayhissalom duo qilgan ekanlar, Robbim, mana shu ayolga bir farzand ato qilgin deb. Lekin u qizga farzand bermadi. Alloh azza va jalla Musa alayhissalomga, ya Musa alayhissalom, bu ayolni taqdirida men aqim qilganman, bepusht qilganman. U bola ko'ra olmaydi deb marhamat qildi. Musa alayhissalom hayron bo'libdilar va kelgan ayolga, qizim, men duo qilaman, ammo lekin sizga Alloh farzand bermas ekan, taqdiringizda shu yozilgan ekan deb. Ayol yig'lab-yig'lab ketibdi. Oradan bir qancha muddatlar o'tib, yana o'sha ayol Musa alayhissalomni oldilariga keldi. Ya Nabiyalloh, ey Allohning nabiyi, duo qiling, Alloh menga farzand ato qilsin debdilar. Musa alayhissalom yana qo'llarini duoga ochib, yana Allohdan so'rabdi. Robbim, mana shu zaifaga, shu ayolga bir farzand ato qilgin. Alloh aytibdi, ya Musa, axir bu ayolni senga aytdim-ku, taqdirida bola ko'rmaslik bitilgan. Men bu ayolni taqdirida bepush qilganman. Yana ayol noumid yig'lab ketibdi. Oradan yana bir muddat o'tib, yana ayol kelibdi, yana so'rabdi, ya Nabiyalloh, axir siz payg'ambarsiz, duolaringiz qabul bo'ladigan zot, duo qiling, Alloh menga farzand ato qilsin debdi. Musa alayhissalom yana Allohga duo qilibdi, Robbim, mana shu ayolga bir farzand ato qilgin. Alloh, ya Musa, ey mening payg'ambarim, ey Musa alayhissalom, bu ayolni men bepush qilganman taqdirda, farzand berilmaydi. Bu gapni eshitib ayol zor-zor yig'lab ketibdi. Oradan bir qancha muddat o'tib, Musa alayhissalomga o'sha ayol yo'liqibdi. Qarangki, qo'lida bir farzand bor ekan. Musa alayhissalom, bu kimni farzandi deb so'radi. O'zimniki debdi ayol. Alloh berdi. Siz bola tug'dingizmi? Ha, Alloh menga shu farzandni ato qildi debdi xursand bo'lib ayol. Hayron bo'lgan Allohning rasuli Nabiyulloh Musa alayhissalom Allohga munojat qilibdi. Ya Robbim, axir bu ayolni sen bepush qilganman taqdirida degan eding-ku, farzand ko'ribdi dedi. Shunda Alloh, ha, ey Musa alayhissalom, men bu ayolni taqdirida bepush qilgan edim. Men har safar bu ayolni taqdirda bepush qilganman desam, bu ayol mendan rahmatimni umid qilib duo qilaverdi. Oxiri mening rahmatim qudratimdan g'olib keldi va men bu ayolga farzand ato qildim degan ekan. Azizam, go'zal qizim, noumid bo'lmang. Allohning rahmatidan umid qiling. Allohdan so'rang, duo qiling. Alloh sizga farzand ato qiladi inshaalloh. Lekin ba'zan taqdir ekan. Kimgadir mana shu ne'mat ato qilinmagan bo'lsa, buni Allohning taqdiri deb qabul qilmoq kerak. Axir hammaga ham bir xil ne'mat berilmaydi-ku, bu dunyo imtihon-ku. Kimgadir chiroy, kimgadir qomat, kimgadir boylik, kimgadir kuch, qudrat, kimgadir salomatlik, kimgadir ilm va ma'rifat va hokazo ne'matlar beriladi. Kimgadir farzand beriladi, kimgadir berilmaydi. Kimgadir o'g'il beriladi, kimgadir qiz beriladi, kimgadir sog'ligini berilmaydi. Nokiron qilinadi. Bu hammasi bir imtihon. Shuning uchun Allohning taqdiriga rozi bo'lishimiz kerak. Chunki biz iymon kalimalarini o'rganganimizda xayrihi va sharrihi minallohi ta'ala deymiz. Yaxshilik ham, yomonlik ham Allohdan deb bilamiz. Shunday ekan, Allohning taqdiriga rozi bo'ling. Ammo lekin muhtaram qaynonalar, muhtaram qaynotalar, aziz kuyov to'ralar, aslo bola ko'rmaganligi uchun kelinga zulm qilmang. Allohning taqdiri bilan urushmang.